Urganch Raybo mol bozorida limuzin порода chiqqanlar. Aytilishi 80 million aytilib turibdi. Живой вес i so'ralib turibdi. 74 ming so'mdan taraziga o'lchab olishi so'ralib turibdi. Orqadan jonivorni. Bo'ldi, yomon esan, yomon. Semizligi zo'r. Hali ikki dish buzmagan ekan. Endi yaqinlagan dedilar. Dish buzishi. Hozir ko'rib turibdilar. Bo'lajak qassoblar. 25 may haftani bozor kuni Urganch G'aybumor bozori. Orqa parch jonivor. Тачок limuzin. 900.